Davom turdim. Barchaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men Korona qarshi bugun biza boy kambag'al ikkinchi qismini olyapmiz. Boy ekan oldiga borib kelay. Boy aka, qalay, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Hammasi ishlari yaxshimi? Nima kerak senga? Basharingizga oyog'im. Valla, urmang, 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 urmang. Ishingiz bormi, ishingiz? Ish bormi? Ish, uyni tozala. Ha, menga bitta latta bering. Yo'q, menda latta. Uyda shuni qo'ling bilan tozala. Shafqatsiz. Ha, bo'ldi. Bo'pti. Tozala, agar miyingni uzaman, kamera qo'yildi. Ikkita Agar narsa olsang, miyingni buzib. Kamerasi yo'q-ku. Qani kamerasi? Uxlayman. Kamerasi yo'q-ku, qani kamerasi yo'q-ku. Ayla, tepada ko'rinmaydi. Ko'rinmaydi, bo'l aldayapti. Shuncha art tashlaymiz. Bularni ham. Qani, bularni ham artib chiqamiz. Ey, ko'chani ham artib kel. Xo'p, qoching, men artyapman. Ko'chani artib ko'ra deyapman. Senga nima? Qoching. Ko'chani art. O'zi ko'chani hamma joyini artib chiqsam, 2 soat vaqt qattiq qarang. Hozir men qanday blok bilan chiqaman, типа. 2 soat. Mana shu yerlar uyni domini qiladi. Nimaga deraza qo'yib ketgan? E, derazani nima qilyapsan? Deraza Derazani qo'yib ketgan. buzma, derazani buzma dedim. Deraza? Derazani buzma. Derazaga o'xshabdi, qarang. Deraza buzib ketdi. Qushlar buzib ketdi. E, bu, sen meni uryapsanmi? E, qo'l tegib ketyapti. Uydan chiq. E, keling, olmoslaringizni tozalab qo'yaman. Yo'q. Tasha. Olsang meni buzaman. Ha, ana artamiz. Ana 1, 2. Nima bu almas? 6, 7. Artyapman, artyapman. Qo'lingda olmas bor. Artyapman deysa. 1, 2, 3. Art tashlaymiz polga. Ketib turing. E, ko'chaga aylanib kerak. Boring. Yana olmasdan artib Agar turaman. ko'zingni yum. Do'stlar, sal artib turamiz. 10 minutdan keyin qaytib kelaman. Xo'p. Agar o'lmasdan olsang go'shtingni uzaman. O'zi shuncha olmasiz borku, mana shundan qilamasmi? Do'stlar, men hozir uyga olib kelay, boy aka. Agar hozir uyimga qarayman. Almas olgan bo'lsang go'shtingni ayiraman. Almaslar o'zi joyida. Ha, ko'ramiz. Bir, Bo'ldi. ikki, uch, to'rt, besh. Yarmi qani buni? To'g'ri. Yarmi yo'q ekan. Ey, uyga kirib. Sen almasni oldingmi? Nima? Almas oldingmi? Haqqimni bering, haqqim tozalagan haqqimni bering endi. Ma. Oh, yes. Qani nechta? Ko'proq bering, men bitta uyni emas, bitta qavatlarni tozalab chiqdim. Ma, beshta bo'ldi. Qani. Qilich urma. Ye. Bo'ldi. Yo'qol, uyimga kirma. Ya, yana Kirma. chopayam daraxt. Berib turing. Bor, chopga. Ha, bering bolta. Hozir olib chiqib beraman. Yo'qol. Давай, bo'ldi. Hozir biza Bor, ey. Kanalimga obuna bo'lsin, obuna bo'lmasin. Hamma obuna bo'lsin, laykni bosib obuna bo'lib qo'yinglar. To'g'ri, boy aka gapiga haq qo'shib, men ham qo'shilaman. Bo'lsa kanalga obuna bo'ling. Biz ikkinchi obunachi bo'ldik, endi uchinchisi bo'lamiz. Давай, давай, bo'ldi. Ha, yo'q. Bolta yo'q ekan. Voy, krisa, uyingizda boru, voy, bermaysan. Qizg'anch. Qo'lingda chopga. Mayli, ko'ramiz. Yo'q ekan, yo'qol. Bitta almas, keyin bitta ovqat. O'zim yasab olaman. Do'stlar, hozir men hozir o'zimni boy akadan o'g'irlagan olmoslarimga o'g'irlab ana yasab oldim. Endi bilmadim. Sal Nima deding? Yo'q, bitta gap aytdim. Sizga tegishli emas u gap. Nechta olay? 15ta. 25ta. 15ta bor, 25ta. Gapni qaranglar. 25 dan qimmatroq Qachon pul mana beraman. Qachon mana boyga o'xshab mana shunaqa uylarda yashayman? Shukur, senga hali bor. She, o'zingizdan ketmang. O'zimdan ketmay. O'zi uraveraman. Voy, voy do'stlar, boyga meni asamga o'ynayapti. Bir kun shuni uyini portlatib yuborgim Meni kelyapti. qo'lim oshdi ketdi. Do'stlar, meni zo'r reja bor. Men boy ekani bugun si rejasi bilan Nima deding? Ha! Nima dedim? Si rejasi deyapman. Nima bo'pti? Kimda aytding? Kimga aytding? Bu yoqqa. Nechta? Bitta bunaqadan, yana 24 ta bunaqadan. Nega kam? Boy aka. Ha, Voy bola. Ana haqingni oldingmi? Olma bilan. To'xta, non beraman. Non, na bitta bering, qornim ochib. To'rtta beraman. Bering, bering. Do'stlar, men bir Bor uyingga endi. Hayda. Pulim bermadi sizga ana. Pulni berdim-ku. Temir berdingizmi? Temir bilan olmos. Olmos, ha, olmos berdingiz o'zi ham. Do'stlar, men bugun boy akani o'ldiraman. Bu final qismida, bu final. Bugun boy akani do'stlar, bugun men boy akani uyini portlatib yuboraman. Ya'ni narsalarni o'g'irlab, albatta qilmoqchiman. Shuning uchun bitta sir. Nima qildi? Dedi. Ketib turing, sizga zo'r gaplar bor endi. Ketib turing. Do'stlar, men bugun boy akani shunday aldayman. Ertaga pushaymon bo'ladi. Ha, bo'pti. Ertaga ko'chamiz. Qani desa men narsalarni olib kelay. Qani do'stlar, men boshladim. Narsalarni hammasini qo'yib keldim. Endi boy akani chaqirishga keldi. Boy aka, o'zi siz kerak edingiz. Keling, keting. Keling, keling degin. Nima Keling. qilmoqchisan? Mana siz oltinlaringiz bor ekanda, anaqa tushib qolibdi. Kiring bitta. Kiring, kiring. Yaxshi, endi sen meni narsa yana tomga tushding. Endi men seni yo'q qilaman. Ha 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 ha. Ha, endi biz ham kirib chiqaman. Kirma olma. Kirma. Endi nima qilaman? Ya, meni Yordam! Men senga mana qadar narsalar jo'natib turaman. Ey, o'ynaymiz. Boy, meni sen o'ldiribsan, ha? Endi aytgancha men seni qamoqqa tushirdim. Men o'rganay. Endi men seni Qutqar meni. Ana endi ketdim do'stlar. Kanalga Men sendan oldindan chiqib ketaman. To'xta, yo'q. Qara, bitta gap bilan seni qutqarishim mumkin. Kanalga obuna bo'lsa, seni qutqaraman albatta, ukam. Unda hamma kanalga obuna bo'lib qo'ying. Yaxshi. Xayr hammaga. Xayrlashib qo'y. Xayr.